Asli bizda shundaq axloq bor edi. Tozning oldida choshning gapini qilmaymiz. Ochning oldida to'qning gapini qilmaymiz. Tug'mas oldida balimizni maqtamaymiz. To'layal oldida yo'ldishimizni tanlamaymiz. Yo'qsul oldida mol dunyoni pesh qilmaymiz. Yetim oldida ota-onamizga erkilmaymiz. Miskin oldida qaqoqlab gülmaymiz. Musafir oldida uyga oldirmaymiz. Kesal oldida kuchni chandurmaymiz. Kamtik oldida aynak qaramaymiz. Nemi kiysak, nemi yesak, nega barsak, hammani ko'z-ko'z qilib yurmaymiz. Ko'z tigar, til tigar, so'zlab qo'yar, yuragi og'rar, dili so'nar, bo'yni qisilar.